Bolaligida otasi bo'lib turib, ammo otadan mehr ko'rmagan qiz qanday ulg'ayadi? Birinchisi, hammadan sevgi qidiradi. Dunyodan sevgi qidiradi va dunyodan sevgi topolmaganidan keyin esa o'ylaydi, mani hech kim sevmaydi deya. Ikkinchisi, yaxshi qiz pozitsiyasida bo'ladi. Yo'q deya olmaydi. Yetarki man ha dey va dunyo mani sevsin deydi. Uchinchisi, uyat, umidsizlik, sevgisizlik, aybdorlik hissi bunday qizlarda judayam kuchli bo'ladi. Otalar, sevaman deb ayting farzandingizga, qizlarga sizni sevgingizdan boshqa hech narsa kerak emas. Yuzlariga, ko'zlariga qarang va ayting, qizim, farzandim, man senga ishonaman, man seni sevaman deya. Va ko'rasiz, bunday qiz qanchalik muvaffaqiyatli va baxtli, omadli qiz bo'lib o'sadi. Va ota mehrisiz katta bo'lgan qizlar, sizga aytamanki, siz judayam kuchlisiz. Boshqalarda yo'q kuch aynan sizda bor. Va unutmangki, siz bilan har doim Allohning sevgisi bor.